Assalomu alaykum, Humoyun Usta kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, musofirda yurgan aka ukalar, yurtdoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa, biz yana navbatdagi o'z ishimizni nihoyasiga yetkazdik. Albatta, yana bir fayzli xonadonga chiroyli qilib uzum so'kichak, ya'ni uzum tok o'rnashtirdik. Akalarimiz o'zlari musofir yurtda yurishib, bizni kanalimizni ko'rishib, muntazam ravishda kuzatishib, albatta bizga aloqaga chiqishib, xudo xohlasa, заказ qilishgandi. Mana kelib, o'zimiz kelib, o'lchab ketib, hovlilariga chiroyli qilib, xonadonlariga uzum cho'kchaklarini o'rnatib berdik. Albatta, videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, aziz yurtdoshlar, bu o'rnatgan uzum so'kichagimiz bo'yicha albatta ma'lumot berib o'tamiz. Qanaqangi materiallardan tayyorladik? Uzum so'kichagimiz kvadrat metri nech puldan yasab olib kelib o'rnashtirib berdik? Xudo xohlasa, chiroyli qilib shu xonadoniga, hovlisiga uzum tok, so'kichak, навес qildirish maqsadida yurgan yurtdoshlarimizga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, bu so'kichagimiz eniga 6 metr, mana shu uzunasiga 13 metr razmerda bo'ldi. Bir tomoni, mana ko'rishlaring mumkin. Mana shu shiferni qoshiga tushdi. Uzun qilib mana profil qo'yib, yuk tushganda ham общий birdek tushishini hisobiga va shuni ustiga firmalar terib chiqqanmiz va bu tarafiga ana xori to'qib, ustunlari 76lik 1,7lik turbada bo'ldi. Shu 10lik гладкий deyishilgan burchak gullarini qo'yib, chiroyli qilib uzum cho'kchakni ishlab berganmiz. Endi, hurmatli yurtdoshlar, bu uzum so'kchagimizni har bir xonasi, albatta ahamiyat berasizlar. Juda ko'p yurtdoshlarimiz bu uzum so'kchaklar narxini so'rashadi. 150 ming so'mdan 250 ming so'mgacha deb narx aytamiz. E'tibor bilan videoni ko'rsalaring, tushunarli qilib ma'lumotlarni berib o'tamiz. Uzum so'kchagimiz turbadan yasalsa, hurmatli yurtdoshlar, 150 ming so'mdan 180 ming so'mgacha yasab beryapmiz hozirgi kunda va 200 ming so'mdan 250 ming so'mgacha profilli so'kchaklarimizni yasab beryapmiz. Endi 150 ming so'mligi qanaqa, 180 ming so'mligi qanaqa deb savol beradigan yurtdoshlarimizga mana shu har bir mana firmani orasi, hurmatli yurtdoshlar, 1,27 santimetrdanga tushgan. Mana shu so'kchagimiz shu 13 metr bo'lsa, shu turbalarini hisobini chiqarib yuborganda 1,27 santimetrdanga to'g'ri kelgan. Endi mana shu firmalarni 1,80 ga yoki 2 ga, 2 metrga qo'yib chiqilsa, shu temir mahsulotidan ancha foyda qilinadi. Shuni hisobiga kvadrat metrni arzonroq 150 ming, 160 mingdan yasab berish mumkin. Endi bu to'qilgan firmalarimiz, hurmatli yurtdoshlar, полный hammasi xorisiyu mana shu 6 metrli firmalaru 25lik 1,7lik стена lar firmadan bo'lgan, turbadan to'qilgan va har 1 metrga mana armaturadan палочка qo'yib, o'rtasiga 10lik гладкий da прут teshilgan. Albatta, es gullarni qo'yib, chiroyli qilib qalin materiallardan foydalanib ishlab berganmiz. Va endi akamiz, xonadon egalari заказ qilishgan. Mana shu kun tushadigan tomonni, albatta, uyga oftob tushmasligini hisobiga mana shu uch qatariga profil tortib bering, usta, deyishganda, tunuka qatirishib, chiroyli qilib навес holatda qilib foydalanishar ekan. Bu yeriga profil tortib berdik va mana 50 santimetrga 12lik armaturadan tortib, mana to'g'ri qilib tortib, chiroyli qilib bitkazib berganmiz. Endi bu uzum so'kchagimiz, hurmatli yurtdoshlar, 1 kvadrat metri 170 ming so'mdan olib kelib o'rnatdik. 14 million 200 ming so'm bo'ldi va mana 800 ming so'm mana shu uzum so'kchakka kelajakda uzum chiqqanda uzum hamtak qilgani va uzumni chiroyli qilib tortib baylab yurgani mana shot qilib berilgan. Ikkalasi birga bo'lib, uzum so'kchagimiz общий доставка, установка si ichida 15 million so'mga olib kelib o'rnashtirib berdik. Endi bemalol, aziz yurtdoshlar, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab, vodiyni qayeridan заказ qilinsa, aytilgan manzilga kelishilgan holda chiroyli qilib yasab, tayyorlab olib borib, установка larini qilib beramiz. Aziz yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, Videolarimiz kengroq tarqalishi uchun oshna og'ayni do'stlar gruppalariga поделиться qilib qo'yishni unutmaysizlar. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat.